bir kuni nosharavoni odil o'z xoslari bilan ovga boradi bir qishloq chekkasida to'qsonga kirgan bir cholni ko'rib qoladi chol yerga yong'oq ekardi noshiravon bundan ajablanadi chunki bir yong'oqni niholi hosilga kirishi uchun yigirma yil kerak bo'lardi choldan so'raydi ey chol yong'oq ekyapsanmi ha xo'jayin deydi chol hosilidan tatish uchun qancha yashashing kerak boshqalar ekkanini biz yedik biz ekkanimizni boshqalar yeydi noshiravonga bu javob yoqib qolib aytadi omon bo'l cholga ming dinor ber deb xazinachiga buyuradi chol deydi mendan boshqa hech kim yong'oqdan bunchalik tez meva yemagan qanday qilib so'raydi shoh agarda men yong'oq ekmaganimda siz bu yerdan o'tib meni so'roq qilmaganingizda men bechora javob bermaganimda bu ming dinor qayerdan kelardi noshiravon xitob qiladi omon bo'l va yana omon bo'l xazinachi ikki marotaba omon bo'l so'zini eshitib cholga ikki ming dinor beradi